Bunchalik og'ir bo'ladi deb sira o'ylamagan edim. Bunday bo'lishi kerak emas edi. Именно shunday bo'lishi kerak edi-da. Xotining haydab yuborib to'ppa-to'g'ri ish qilgan. Gapirchi, kecha ichib olib qayintangga nima deding? Nimani gapiray? Eslolmaydi ham. Алкаш bu алкаш. Kecha qayintangga ichib olib, "San sotib olaman" dedingmi? Shunday. O'shani uyida yashasang ichkuyov bo'lib, o'sha olib bergan Cobaltda yursang, o'shani qo'lida ishlasang, sotib olaman dedingmi? Bilmadim. Voy. Ma, to'xta. Ma, mana bu narsalarni qaynotangga olib borib yaxshilab uzr so'rasang, hammasi yaxshi bo'lib ketadi, tushundingmi? Yana 10 ta odamga ehsonimiz qoldi. O'sha siz bo'lishingiz mumkin.